Esingizda bo'lsa, o'tgan yili birinchi kursda maktabgacha pedagogika akmiologiya fani orqali ham ayrim masalalarni ko'rib o'tgan edik. Ya'ni tarbiyachining innovatsion salohiyatini rivojlantirishda akmi shaxs faolligi yoki akmi shaxsni rivojlantirish qonuniyatlari, tamoyillari, akmiologik texnologiyalar. Mazkur bu yilda o'tadigan fanimiz aynan maktabgacha ta'limda innovatsion xorijiy tajriba fani ham bugungi kunda eng muhim va zarur hisoblangan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida innovatsion salohiyatni rivojlantirish nuqtai nazaridan muhim ahamiyat kasb etadi. Birinchi mavzumiz maktabgacha ta'limda innovatsion xorijiy tajribaning zarurati va mohiyati deb nomlanadi. Mashg'ulotni pedagogika fanlari doktori professor Xirjayev Behzod Xudoyberdiyevich olib boradi. Rejamizda quyidagi masalalar mavjud. Maktabgacha ta'limda innovatsion xorijiy tajriba fanining maqsadi va vazifalari. O'zbekistonda xorijiy tajriba asosida maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini rivojlantirish, bola kamolatida tarbiyachi shaxsiga qo'yiladigan talablar va maktabgacha ta'limda ilg'or xorijiy pedagogik tajribalarning ahamiyati deb nomlanadi. Buning uchun siz quyidagi tayanch so'z va iboralarga alohida e'tibor qaratishingiz kerak va ularning mohiyatini to'liq anglab yetishingiz kerak bo'ladi. Maktabgacha ta'lim, xorijiy tajriba, innovatsiya, shaxs kamoloti, global ta'lim, gender tenglik, gender madaniyat, ta'limiy islohotlar, ijtimoiylashuv, bola shaxsining ijtimoiylashuvi, sotsium, ta'limga ehtiyoj, kognitiv faoliyat, tarbiyachining innovatsion faoliyati va innovatsion salohiyati kabi tushunchalarga e'tibor qaratishimiz lozim bo'ladi. Albatta, bugun jahon miqyosida ta'limga ko'plab innovatsiyalar joriy etilyapti va bu o'z-o'zidan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham innovatsion faoliyatni tashkil etish va uning samaradorligini muntazam baholab borishni taqozo etadi. Chunki maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi innovatsion salohiyat bu albatta ham maktabgacha ta'lim tashkilotining rahbaridan boshlab tarbiyachi, ota-onalar, tarbiyalanuvchilarning barcha subyektlarning o'zaro faolligini talab etadi. Albatta, bugun raqamli kompetensiyalarga, raqamli texnologiyaga e'tibor berilayotgan bir paytda maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham ilg'or xorijiy tajribalarni, innovatsion virtual tajribani joriy etish muhim ahamiyat kasb etadi. Mazkur fandan ko'zlangan maqsad xorijiy mamlakatlarning maktabgacha ta'lim tizimlarini o'rganish, ularning innovatsion ilg'or tajribalarini tahlil etish va baholash hamda umumlashtirishdan iboratdir. Bu borada quyidagi vazifalar muhim ahamiyat kasb etadi. Maktabgacha ta'lim sohasida xorijiy tajribalar to'g'risidagi bilimlarni tarkib toptirish, maktabgacha ta'lim tizimida xorijiy tajribalarni qiyosiy, ya'ni komparativistik tahlil etish orqali o'quv tarbiya jarayonini takomillashtirish, maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyachilarining innovatsion faoliyatini rivojlantirish, maktabgacha ta'lim muassasalarida mashg'ulotlarni innovatsion ta'lim texnologiyalari asosida samarali tashkil etish yo'llarini ishlab chiqish va bo'lajak mutaxassislarda mazkur sohaga doir ko'nikma va malakalarni tarkib toptirishdan iboratdir. Albatta, bugungi kunda maktabgacha ta'limda global ta'lim yo'nalishlari sifatida bir qancha tendensiyalarni ajratib ko'rsatish mumkin. Birinchisi, ta'limning shaxs va jamiyat uchun ahamiyati. Ikkinchidan, ta'limning bola shaxsiga yo'naltirish, ya'ni shaxsga yo'naltirilgan ta'limni amalga oshirish. Albatta, bu jarayon kognitiv faoliyat usullarini, ya'ni o'sha bilish jarayoni, kognitiv faoliyat oddiy bilish emas, bu mustaqil bilish, ya'ni shaxsning o'zining mustaqil bilish ko'nikmasi kognitiv faoliyat degan tushunchaga to'g'ri keladi. Turli mamlakatlarda ta'lim uchun eng dolzarb muammolar sifatida quyidagi ayrim muammolarni ajratib ko'rsatish mumkin. Global gender tafovut. Maktabgacha ta'lim tashkilotidan boshlab bolalarda gender madaniyatini rivojlantirish masalasi. Bu hatto o'sha bolalarning ijodkorligini rivojlantirish, ijodiy faoliyatini rivojlantirish uchun ham gender yondashuv bitta yondashuv sifatida xizmat qiladi. Bolalarni ijtimoiylashtirish muammolari, bolalar, ota-onalar va tarbiyachi pedagoglar o'rtasidagi munosabatlar muammosi, maktabgacha yoshdagi bolalarning iqtisodiy ijtimoiylashuvi,
ko'p madaniyatli ta'lim va inklyuziv ta'limni ta'minlash bilan bog'liq muammolar, turli sohalar, fan va amaliy hayotdagi bilimlarning olamning yaqlit manzarasiga birlashtirish, tipologik yondashuvlarni amalga oshirish, kompleks yondashuvlarni joriy etish kabilarni alohida ta'kidlab o'tish mumkin bo'ladi. Har bir davlatda tarbiyachi o'z kasbining mohir ustasi bo'lishi uchun maxsus tayyorgarlik ko'rishi lozim bo'ladi va bu eng avvalo bugungi kunda 21-asr uchun tarbiyachining innovatsion faolligi va innovatsion salohiyati bilan o'lchanadi va xorijiy tajriba mana shu jihatga alohida e'tibor qaratadi. Tarbiyachi bolalarning albatta har bir tarbiyachi yangilikni, tajribani avvalo tahlil etishi lozim. Mazkur siz bilan biz boshlagan fan ana shu innovatsion tajribalarni ikki xil nuqtai nazaridan. Demak, innovatsion tajribalar almashinuvi bu bir hisobdan, demak, institutsional tarzda hududiy nuqtai nazaridan, ikkinchi jihatdan bugungi kunda ayniqsa keng ommalashgan virtual innovatsion tajribaga ega bo'lish lozimligini doimiy, demak, o'sha tarmoq texnologiyasi orqali chet eldagi hamkasblar bilan, hamkorlar bilan yangiliklarni o'rtoqlashish, muhokama qilish lozimligini va ulardan zaruriyatini olib, adaptativ holatda milliy maktabgacha ta'lim tizimiga joriy etishni taqozo etadi. Albatta, ilg'or xorijiy tajribalarni joriy etishga nisbatan 3 asosiy yondashuv mavjud. Birinchisi, namuna sifatida boshqa pedagoglar ishlariga nisbatan yaxshi natija ko'rsatuvchi tarbiyachining o'z tajribalariga yondashishi. Ikkinchi, ilmiy tekshirish va tajriba sinov ishlarini hayotga tatbiq eta oladigan, yaxshi natijalarga erishadigan faoliyatlarga yondashish. Uchinchi, yangi noyob bilimlar yaratuvchi, ijodiy izlanuvchi, kreativ pedagoglarga yondashish tajribasi. Albatta, ilg'or ish tajribalarini izlash, umumlashtirish, amaliyotga tatbiq etish va ommalashtirish, bularning hammasi tarbiyachining ilmiy pedagogik faoliyatini tashkil etishning asosiy bosqichlaridir. Mazkur masala albatta o'sha innovatsion xorijiy tajribani o'zlashtirish uchun ham muhim ahamiyat kasb etadi. Amaliyotda qo'llash uchun tanlangan ilg'or ish tajribalarini tanlashda ma'lum bir mezonlarga, ya'ni o'sha innovatsion tajribalarni o'zlashtirishda ham ma'lum bir mezonlarga ahamiyat berish lozim. Uning dolzarbligi, dasturul amalligi, qo'llash uchun shart-sharoitlarning yaratilganligi, ya'ni muhitning, innovatsion muhitning yaratilganligi, tajribaning yaxshi natijaga olib kelishi, kutiladigan samara berishi, erishilgan natijaning turg'unligi. Mazkur mavzuni o'zlashtirish uchun nazorat savollari va mustaqil o'qish uchun foydalanilgan adabiyotlar platforma orqali sizga taqdim etilgan va bu taqdimotda ham o'z aksini topgan. E'tiboringiz uchun rahmat.